Bir kunlab kech bo'lishini intizorsiz kutganlarim, kech tushib borganida vaqtlar o'tmay qolganlari, qo'ng'iroq qilishini intizorsiz kutganlarim, qo'ng'iroq qilmay qolsa g'azab tarish qilganlarim, yoshlariga aldanib men unga imkon bergandim, o'sha o'zgarmas soxtaligini sezgandim. Do'stlarim aytishgandi, ularga parvo qilmasdim, chunki undan boshqani men qalbimga sig'dirmasdim. Esingdami uxlashingdan oldin nima bor ishlari, ba'zida tong saharlab qo'ng'iroqlar ochishlari, xayrli tun tilasam u arazlab qo'yishlari, har tun uxlashdan oldin o'pib qo'ying deyishlari, judayam go'zal bo'lgan biz birga bo'lgan paytlari. Urinsam ham qanchalar bo'lmadi ortga qaytarib, telbaga o'xshab yana yuraman uni axtarib. Nima baxtli emasmiding men bilan o'sha vaqtlar? Qara yana ko'changdaman derazang ostida, ko'ngil uzib ketolmayin telbalardek sevaman. Sog'inaman ba'zilar tutgandasini xumoring, yurak bag'rim ezib uni deya tanaman. Arzimas insonni sevib adashganimni sezdim, sevgi degan tuyg'udan nishon sevilmay bezdim. Senlar o'tgan ko'chalar men o'zim yolg'iz gezdim, abadiy sevging emas ko'ngil xushlikka sezdim. U bilan orzu qilgan xayolan farzandlar, bilmadim kimlar bilan o'shalar edi ular. Bizning haqiqiy baxtimiz aytarding axir shular, senda o'lib bo'lgan sevgi menda o'lmaydi ular. Men bilaman o'ylagansan sevgimizni o'zgacha, unda nega yetib bordi ayriliq so'zigacha. Qonlar to'lib ketdi qara hattoki ko'zimgacha, o'sha vaqtlar esingdami bo'lar edi o'zgacha. Sevgimiz ko'chasida qo'llarimizni tutardik, o'rtoqlaring ko'rganda sen uyalib berkitarding, qizg'onib o'shalardan ko'zlarimni berkitarding. Ba'zida jahling chiqsa ko'ngilginam qo'rqitarding, umidim uzolmayin qiynalganman o'sha vaqtdan. O'ylardim sevgimizni o'zgacha deb o'sha vaqtdan, sevganman tan olaman bir vaqtlari haqiqatan, ko'nglim ham qolib ketdi senlar bo'lgan muhabbatdan. Mendagi tuyg'ularni hammasi senga uvol, endi hayotingda yo'qman qani endi bora qol. Xiyonat bilan bezalgan yuzlaringni ko'rmayin, ko'ngil xushligi uchun ular tomon keta qol. Ba'zida azoblaydi qancha ichgan qasamlaring, senga juda yarashgan hozirgi bu oshiqlaring. Bir sahnada turib menlar aytgan bu qo'shiqlaring, muborak bo'lsin senga yangi topgan oshiqlaring. Bir kunlab kech bo'lishini intizorsiz kutganlarim, kech tushib borganida vaqtlar o'tmay qolganlari, qo'ng'iroq qilishini intizorsiz kutganlarim, qo'ng'iroq qilmay qolsa g'azab tarish qilganlarim, yoshlariga aldanib men unga imkon bergandim, o'sha o'zgarmas soxtaligini.